xalqni rozi qilish fuqarolarga har qanday yo'nalishda qulay va sifatli xizmat ko'rsatish bugun ilgari surilayotgan muhim vazifalardan biridir xususan ichki ishlar organlari tizimida ham xodimlar o'rtasida olib borilayotgan ma'naviyat tadbirlari suhbatlar jarayonida fuqarolar bilan xushmuomalada bo'lishlari ularning muammo masalalarini hal qilishda o'zaro hurmatda muloqot qilishlari kabi tushuntirish ishlari o'tkazib kelinayotgan bo'lib buning ijrosi har bir jabhada o'z isbotini ko'rsatmoqda xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining ro'yxatdan o'tish va imtihon olish bo'limini olaylik ushbu bo'limda hozirgi kunda xizmat ko'rsatish umumiy zalda tashkil etilgan fuqarolarning murojaatlarini o'rganish hamda hal qilish jarayoni ochiq va oshkora tarzda shuningdek navbat ketma ketligini xodimlarning har bir xatti harakatini xizmat ko'rsatish sifatini bevosita kuzatib borish imkoniga egalar nafaqat xorazm viloyati balki respublikamizning barcha hududlarida ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'lim va bo'linmalarda ajratib turuvchi oynalar ularga tutash to'siq devorlar olib tashlanib fuqarolarga xizmat ko'rsatish ochiqlik shaffoflik prinsiplari asosida tashkil etilmoqda bu esa albatta organ xodimlari faoliyatini kuzatish orqali fuqarolarda ularga bo'lgan hurmat va ishonchlarni hamda xizmat olishdagi madaniyatlarni oshirishga va eng asosiysi xalqni rozi qilishga xizmat qiladi davlat raqam belgisini olish uchun murojaat qildiknv qabul qildilar xursand bo'ldik yo'llarimiz bexator bo'lsin Ham yo'la chiqqan har bir inson bola o'ngina sog' salomat bo'lsin Şafaklı olan, açık çekre olan aldılar nöbetsiz. Min rahmet bulara. Yine hemmesi açıktan açık yoyunup tuttu. Nöbet yok. Kabur kurutturttura.